Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Bugungi обзор imiz faqat распродажа tovarlar bo'ladi. Men sizlarga zo'r-zo'r tovarlar ko'rsatib o'taman. Bular hammasi Turkiyadan kopiya qilingan, Xitoydan kopiya qilingan ishlar. Buni турецкий sotganlar biladi buni modellarni. Turkiyada olinadi bunaqa modellar. Bular hammasi 80 ming, 90 ming, 100 minggacha sotilingan tovarlar. Ko'ringlar, вообще sifatlari bomba, lekin maza qilib sotasizlar, xudo xolasa. Videoni ko'rishlar bilan сразу nomerdan nomer qoldiraman, o'shanga Telegramdan o'tib yozinglar, menga o'shanisi qulay. Telefon qilsalar ko'tarolmay qolishi mumkin, nimaga ko'pchilik telefon qiladi. Сразу Telegramdan yozsalar ham заказ olishim ham oson bo'ladi. Xullas, boshlanyapti. Mana shu yerdan boshlab, mana shu yerdan boshlab hammasi 55 ming so'mdan. Sizlarni ko'rib turgan obunachilarimiz uchun 55 mingdan qilib yubordik. Kanalgacha balandroq qo'yamiz. Bizga deysizlar, o'sha YouTube'da ko'rgan narximizni bering deb yozsalaring, men sizlarga shu 55 mingdan qilib beraman. Kanalga 59 ming so'mdan qo'yamiz. Hammasi 55 ming so'mdan. Hammasi 55 dan. Bu вообще sifati bomba bularni. Inshaalloh maza qilib sotasizlar. Buni ichida mana yupqa nachosi ham bor. Buni bahorga olib qo'ysalar ham bo'ladi. Bosib olib qo'ysalar hammasini bu tovarlar bahorda sotasizlar zo'r. Qalinlar shu kunlarga mana qalinlar mana. Hammasi inshaalloh uyaltirib qo'ymaydi. Bexijolat sifatlariga javob beramiz, garantiya qilib beramiz. Bemalol yozaverasizlar. Размер lari 36 dan 40 gacha 5 talik bo'ladi. 36, 37, 38, 39, 40 bittadan chiqadi. Ko'ringlar, mana tegirligini, chiroyliligini. Kanalga obuna bo'lib qo'ysalar, постоянно shunaqa распродажа lar bo'ladi bizda, to'xtamaydi. Teng yarmiga tushib qoladi narxida. 100 minglik narsa mana 50 mingga tushib qolyapti, 100 ming, 90 minglik narsa. И bo'ladi shunaqangi 60-70 minglik narsalar 30 mingdan ham распродажа qildik. Kanalimizni kuzatganlar yaxshi bilishadi. Mana buni ham qaranglar, ishkalar. Zo'r narsalar. Mana uni ham вообще tiniq ekan. Qo'polga o'xshaydi, lekin ancha yengil ekan mana. Zo'r chiqqan. Hop, keyin mana uni ham ko'ringlar mana. Hop, buni gruppaga qo'ysam hozir tugab ketadi 1-2 kunda. Shuning uchun ko'rishlik bilan сразу o'tib yozinglar. Обзор larimiz Qo'qon bozoridan chiqyapti. Agar lokatsiya kerak bo'lsa ham Telegramda bor. Biz faqat onlayn ishlaymiz, доставка ga ishlaymiz. Do'kon, magazin qilmaymiz, faqat shu Telegramdan заказ olib chiqaramiz. Kimga shunaqa xizmat kerak bo'lsa, bexijolat yozaverasizlar. Hamma joyga доставка bor. Bexijolat заказ lar bersanglar bo'ladi. Mana bizdagi holat shunaqa. Обзор larimiz chetdan olinadi. Yozaverasizlar. Yana man sizlarga davom ettiraman aksiyalarni. Hammasini bugun xudo xohlasa aksiyalar ko'rsatib boraman. Do'stlar, charchamayapsizlar. Mana yuk chiqarish jarayonimiz xudo xohlasa oxirigacha bir ko'rsatishga harakat qilaman. Bularda mana buxorolik klientimiz заказ berishdi. Ikkita do'konlari bor ekan, ikkita do'konlariga 400 pachka olishdi. 400 pachka, 200 pachka bittasiga, 200 pachka bittasiga. Xudo xohlasa chiroyli qilib chiqarib beramiz. Mana bitta tarafdagisi bitta do'konlariga, bunisi tarafdagi bitta do'konlariga. Buni ham hozir bo'lamiz. Inshaalloh hammasini chiroyli qilib chiqarib beramiz. Mana foizlarda Islenda bo'lsa 35 mingdan qo'ygan edik. Hammasini olishdi. Endi chiqib qolsa, 1-2 pachka chiqsa gruppada bo'ladi. Nomer qoldiraman, сразу o'tib Telegramdan yozaveringlar. Telefon qilayotmanglar. Nomerimni сохранить qilib turib, Telegramdan o'tib yozsalar, men sizlarga kanalni tashlab beraman. Mana bag'da ham o'sha tovar, bu 45 minglik aksiyaga qo'yganimiz, bunisi 35 minglik aksiyaga qo'yganimiz. Hozir ochig'i bormikin? Mana bunaqa narsalarni mana. Ko'ringlar, mana 35 mingdan qilib berdik. Bularni 60 mingdan sotganmiz. 35 dan qilib berdik. Buni ularimiz 40 mingdan, 40 mingga 47 ming. 40 mingga 47 ming объем ga yiqilib tushibdi. Объем ga arzonroq qilib beramiz. Bu kishiga ham arzon qilib berdik. Ancha arzon qilib berdik объем ga. Bir ikki pachkaga shu 47 mingga 40 ming sotyapmiz. Ko'proq объем olaman desalar ham chiqarib berilaveradi. Mana u ham mana ko'ringlar, mana uni bu narxi 42 ming so'mdan, 42 ming so'mga. Bunisi 29 ming. Ikkovsi ham mana bu распродажа, чисто распродажа. Buni 44 mingdan sotganmiz. Bu hammasi bitta chiroyli. Bu темный синий si, bu shokolad rangi, bunisi tigrligi. Xo'p, keyin mana ular 42 ming so'mdan, yangilik bular. Buni Xitoyi bor, 55 mingligi ham bor kanalimizda, 55 mingligi, keyin 105 minglik Xitoy originali ham bor. Mana shu model ham juda ko'pchilik yaxshi ko'rdi. Ayollar вообще suyib kiyyapti buni. Shu заказ lar bo'lsa yozinglar. Men подробный ko'rsatishga harakat qilaman.